o'zi bola tug'ilganida hech qachon mani nimadir kamchiligim bor deb o'ylamaydi o'zini mukammalman manda hammasi joyida deb o'ylaydi misol uchun hech ko'rganmiz kichkina bola o'zini mani sochim kalta yoki qulog'im katta yoki burnim kartoshka deb o'zini kamsitganda unaqasi bo'lmaydi bola hammasi joyida deydi uni birinchi самао оценкаsini tushiradigan insonlar bu ota ona qo'shnilar keyin maktabdagi sinfdoshlar bo'ladi sanda nimadir не то deb kamsitishi bo'yicha shuning uchun bolani o'zi haqidagi tushunchasi shakllanmagunicha atrofdagilar u to'g'risida nima deb o'ylashi rosa ham muhim misol uchun e, bitta olim bor hozir adashtirib aytib qo'ysam noto'g'ri bo'ladi eynshteyn deylik daho olim bo'lgan kashfiyot qilgan o'sha odam e, bolasi maktabga chiqqanida unda qoloqligi bo'lgan maktab direktori san yaxshi o'qiyolmaysan bolangizda kamchilik bor nuqsoni bor olib keting buni xususiy maktabga bering deb jo'natgan ona bolasiga shunaqa tushuntirganki sen juda yam qobiliyatli ekansan san bunaqa oddiy maktabda o'qishing emas alohida uyda o'qishing kerak ekan deb o'zi shug'ullanadi bolasi bilan natijada u daho bo'ladi kashfiyotchi bo'ladi agarda uni ham onasi san bilasanmi voy mani bolam kasal ekan nuqsoni bor ekan aybi bor ekan deb kasalga chiqarib qo'yganda balki bu kashfiyotli bo'lmasd